bir narsani aytayotganingizda, qilayotganingizda bunga beriladigan narsani ham orzu qilib turing. Hozirgindayda oyatlar kursida nima bor ekan? Ular ekan jannatga tushar ekan. Subhanallohni aytsa nima bo'lar ekan? Hech qaysi odam, hech qaysi boy savobda bunga erisha olmasagan, yeta olmasagan bunga. Namozdan keyin aytadigan bir kalima bor. La ilaha illallohu vahdahu la sharika lah. Lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodir. Ko'pchilik kalimadagi ashhadu an la ilaha illallohu vahdahu la sharika lah bilan almashtirib qo'ydi buni. Bu boshqa bu. Namozdan keyin sal qisqaroq. Rasululloh aytadilar: Kim bamdod namozini o'qigandan keyin hali oyog'ini o'zgartirmay shuni 10 marta aytsa, shomni o'qigandan keyin oyog'ini o'zgartirmay 10 marta aytsa, bu odamga balo urmaydi deydi. Xudoning panohida bo'ladi bu odam. Ko'rdingizmi qanaqa narsa? Zikrlarda shunaqa xususiyati bor-da. O'tgan yili biz jamoatimizga har bittasiga qo'liga Sayyidul Istig'forni yozib berganmiz. Allohumma anta robbi la ilaha illa anta xalaqtani va ana abduk. Ha shunday boshlanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Kim mana shu istig'forni, Sayyidul Istig'forni ertamatan aytsa, shu kuni vafot qilsa jannatga tushadi. Kim kechasi aytsa, shu kecha vafot qilsa jannatga tushadi.